Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Mana bu g'isht chiqaradigan apparat, xom g'isht yuradi. Состояния lari yaxshi. Bu yerdan loy solinadi. Nam turpoq desa bo'ladigan. Bular motor. Рабочий состояние, ishlaydi. Hozir mana bunisidan men burab ko'rsatib beraman sizlarga. Mana. Mana bunisi g'isht kesadigani. Bunlardan ushlaysiz, kesiladi mana simlari bilan. Bir kishi itarsa bo'ladigan, tortsa bo'ladi mana. Juda yengil. Mana kelishdi, qara. O'zi ketyapti mana. Kelishilgan holda telefon qilinglar, kimga kerak bo'lsa. Nomerni ekranga qo'yib qo'yaman. Salomat bo'linglar.